Assalomu alaykum muhtaram tele tomoshabinlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Jahonda COVID-19 koronavirus pandemiyasini yuzaga kelishi dunyo mamlakatlari qatori O'zbekistonda ham aholining sog'ligi, jismonan salomatligi, sog'lom hayot kechirish darajasi zaif ekanligini ko'rsatdi. Mamlakatimiz rahbarini farmonlarda qayd etilgan mana shu zaiflikni bugun biz Shavkat aka ildizlari, ko'rinishlarini chuqur tahlil qilib, uni bartaraf etish bo'yicha o'zimizni shaxsiy fikr va mulohazalarimizni bildiramiz. Mana shu zaif deganda siz mana tibbiyot xodimisiz, biz nimalarni tushunishimiz kerak? Mana shu kecha kunduzda ayniqsa dunyoni larzaga keltirayotgan COVID kasali, koronavirus shunchalik o'zgarib, shunchalik har xil tuslar bilan odamni yomon holatlarga solib, hatto olib ketyaptiki, buni ildizida birinchi o'rinda odam organizmining zaifligi yotadi. Zaiflik nima? Qachon odam zaif bo'ladi? Odam to'g'ri ovqatlanmasa, kam-kam ovqat to'yib yesa zaiflik oshadi. Charchaydi. Demak, to'g'ri ovqatlansa kuch oladi. Yaxshi, normal 8-9 soatlab uxlansagina zaiflikni yengish mumkin. Shu bilan bir qatorda birinchi o'rinda turgan zaiflikniga qarshi turgan narsa bu harakat. Bir narsani xalqimiz bilib qo'yishlari kerak-da. Butun bir hujayralarimiz, a'zolarimiz, har bir qon tomirlarimiz harakatda. Agar biz ham harakatda bo'lsak, ular bir maromda harakatlanadi. Bu sog'lomlik degani, bu kuch-quvvat degani. Demak, birinchi o'rinda biz harakatni kuchaytirsak, mana shunday kasb egalari bor ko'pchilik mana respublikamizda. Bular kunim bilan o'tiradi, kompyuterda ishlaydi. O'zi insonlarning ko'pchiligi semirishga moyil bo'lib ketdi. Buni o'sha sivilizatsiyaning kasali deyshyapti. Semiz odam o'sha bo'yi bastiga nisbatan vesi baland odam, vazni baland odam bilinki, bu bosimga yaqinlashdi qon tomirni. Bu qand kasaliga yo'l qo'yapti degani. Buning uchun organizmni zaiflikdan olib chiqish kerak. Buni tagida esa birinchi o'rinda harakat yotadi. Harakat nima? Harakatning ham eng yaxshisi olimlar xulosalagan bu harakat bu piyoda yurish. Piyoda yurishni ham eng yaxshisi Rossiya olimlari xulosa qildilar. Yarim soat o'rtadan ko'ra tezroq yurilsa qand bosilar ekan, pasayar ekan, bosim pasayar ekan. Bu isbotlandi olimlar tomonidan. Yaponlar buni hayotiga singdirib bo'ldi allaqachon. Allaqachon. Yaponlar shuning uchun dunyoda birinchi o'rinda uzoq yashash bo'yicha. Mana bugun uzoq yashash to'g'risida ham gaplashamiz. Chunki bizni davlatimizda mana o'sha boshlig'imiz, davlatimizni prezidentimiz shaxsan o'zlari bu masalaga bosh-qosh bo'lyapti. Holbuki har bir inson o'zi uchun o'zi qilish kerak. Katta stadion kerak emas unday odamlarga. Yurish uchun ishga piyoda borish kerak. Va o'zi mo'ljallab piyoda yurish kerak. Tushlikka chiqqanda piyoda yurish kerak. Eng muhimi, buni tagida meditsina nuqtai nazaridan nima yotibdi? Harakatni nega qilishimiz kerak degan savolga bir meditsina nuqtai nazaridan shunday asos bor. Har bir qon tomirlarimiz mushaklar orasida joylashgan. Bu degani, biz qancha ko'p yursak, harakat qilsak, mushaklar vena qon tomirlarini urib-urib qonni haydaydi. Bu yurakka yengillik, uzoq yashashga. Bu oyoq, chanoq, qorin shishmaydi degan gap. Mana shu harakatni qilmagan odamlar, ko'p o'tiradigan, ko'p yotadigan yonboshlab odamlarda to'lalik, semizlik kelib chiqadi. Buni tagida zaiflik kelib chiqadi. Kam harakatlilik bu zaiflikka olib keladi. Zaiflik bo'lsa, xuddi shu kecha kunduzda aksiga olib mana bu COVID paytida bu ikki martalab zaifga yopishadi. Kechirasiz, qancha aziz insonlarimizni olib ketdi bu COVID. Buni tagida zaiflik yotibdi. Organizmni chiniqtirish kerak. Birinchi o'rinda piyoda yurish, ikkinchi o'rinda velosiped, undan keyin sharoit bo'lsa suzish. Mana shularni o'zi
zayıflığını yok atadı, kişini çınıktıradı, karapsız ki her kandayı keselini yenip getemiz. Bana zayıflığını var. Şunca doğruyla işlep çıkarılı yaptık. Şimdi milyon milyon doldurturadık ya. Doğrunu, kanı zarar. İlacı barışa insan, akıllık insan doğrudan kaçış gerek. İbn Sina babamız etkenler, medisinada, tibbiyatta üç hil davalayımız dediler. Birincisi, söz bilen. Çüntürüp, keserlikini aldığını olamız, zayıflığını aldığını olamız dediler, birincisi. İkincisi, giyah bilen dediler. Giyah. Hazreti bu giyahla tabletke eğlenip gitti. Üçüncüsü, tık bilen dediler. Harazım'a, Biruni'de yanına borup, bir neçe el işleyenlerden kin ettiler. Üçte usulden taşkarı, Harazım'da törtüncü usulen borarken, bu saz bilen davalaştılar. Şevket Eke, ben doğruyla bor degenimde, şimdi şunday adamla alamına ötüp gittik ki, eğer onlarla 800 milyon, 1 milyardlık doğru bor, şu sana koronavirüsten Bahadrak'a alıp çıkardı degenimde şu adamla alardı. Şunday katta katta adamla alamına ötüp gitti de, demek bunu siz aytyapsiz ki, şu zayıflık bu, bize köp ovqat yeymiz, kechqurun yeymiz, tan olish kerak, choyxona bor, ayniqsa erkaklarni kushandasi. Har 3-4 ta odamdan so'rasangiz bittasi saxir, qand kasaliman deydi, bu juda og'ir narsa. Keyin, bosim. Qon bosimimiz yetarli, qilib hali endi nima deydi? Bu degani insultga kelib qoldik degani. Endi bu haqda ham gapiramiz. Endi Farmon aka, Farmon aka ham bir mana Bahodir akaga o'xshagan ichimizda mehnat va sport faxriylari bor. Bular yoshi ulug'ligiga qaramasdan har kuni siz aytgan domla 10 ming qadamcha yuramiz. Yomg'irda, qorda, anhorda bo'yida. Zokir aka, men qancha odamlar do'stlarimiz bor. Hozir Farmon aka ham shunday bir ajoyib inson bilan tanishtirmoqchilar. Demak, bular sog'lom turmush tarziga rioya qilgan uchun ulug' yoshda ham yosh ko'rinadi, ham o'ta tetik. Marhamat. Farmon aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Quddus aka, assalomu alaykum studiyamiz qatnashchilari, assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Kimgadir bu bir yengilroq mavzu tuyular, bekorga davlatimiz rahbari buni ayni farmon chiqargan emas. Turmush tarzi sog'lom deganda turmush tarzi ustida ketyapti gap. Gap yashashimizni o'zgartirishimiz ustida ketyapti. Biz endi mana Bahodir akalar, mana vazir o'rinbosarlar o'tiribdi, bular endi ko'p yillik targ'ibot bilan shug'ullangan odamlar, yaxshi bilaman. Hozir Shavkat akani gapiga qo'shimcha qilmoqchimanda domlar. Shu Amir Temur urushlardan qaytganda Samarqand shahrida yashamagan ekanda, shahrda chetda yashagan. Nega bunday qilyapsiz deb so'raganda, agar shaharda yashasam degan, meni huzurimga kelib meni maqtaydiganlar, men bilan birga ovqat yeydiganlar, men bilan ichadiganlar, ziyofat beradiganlar ko'payib qoladi va laj bo'laman, men shijoatimni yo'qotaman deganda qarang. Amir Temurdagi odamni kitobi deyilgan bu narsalarda. Endi biz nima qilyapmiz, Quddus aka? Hozir endi hayron qolaman. To'ylarga mayli kamaytiramiz deb harakat qilyapmiz. Aka endi bitirganimizni 1 yilligi, bitirganimizni 1000 yilligi, 60 yilligi, 50 yilligi shuna ayni o'tirishlar ko'payib ketgan ziyofatlarda. Shuna ayollar ham alohida o'tiradi, erkaklar alohida, bojalar alohida, qudalar alohida. Endi kechirasiz, sog'lom turmay, u buncha ovqatni ko'p yermizdan keyin ishbola qolmaymiz, baribir. Eng avvalambor biz ongimizni o'zgartirishimiz kerak. O'zimizni hayotimizga, taqdirimizga munosabatimizni o'zgartirishimiz kerak. Mana bugun turmush tarzi deyapmiz, qarang-da, sog'lom turmush tarzi. Ana endi bu yoqda sport maydoni quramiz, bu yoqdan yo'q. Birinchi uydan boshlash kerak. Hozir mana men nima bu taklif qilganman, hozir bizni professorimiz aytib beradi. Xonadonlardagi oddiy narsalarni, qishloqning o'zidagi oddiy narsalarni, ko'chalarga suv sepib yugurish, chunki qishloqlarda yuguradigan joylar yo'qmi? Bu yaqinda haligi ayrim Toshkentdagi rahbarlar qishloqlarni ko'plar ko'rmaganda, bu jismoniy tarbiya degan narsa, ommaviylik degan narsa. U ommani yonida bo'lish kerak. Chiqishim kerak, shug'ullanishim kerak. Hovlida shug'ullanishim kerak. Hammani uyida turli bo'lardi ilgari Quddus aka. O'zingiz ham qanday o'tirib, keyin ikkinchidan yoshlarni bitta narsasini hisobga olishimiz kerak. Hurmatli quruvchilar hamma ham yig'ilib olib, hali tong ustiga ham uyquryapti, endi kechirasiz, arab ustiganda. Bir narsani o'ylash kerak. Bizning farzandlarimiz o'zini ko'rsatishi kerak. To'g'rimi Shavkat aka? O'zini ko'rsatishi kerak. Ko'chaga turli boshib qo'ysak agar, yoki ko'chaga voleybolni bilan qo'ysak, ular shug'ullanib ko'rdingmi meni deydi. Mana harbiydan kelgan soldatlarni qaranglar, askarlarni, zobitlarni. Quddus aka, o'zingiz ham borib qiyasiz. Qishloqda qanday yuradi bir hafta 10 kun?
Mayka bilan haliga short bilan yurib hammaga namuna ko'rsatadi. Chunki bilagi baqvat edi. Uni bo'yinlari baqvat, bellari baqvat. A biz mentalitetimizdan foydalanishimiz kerak-da. Nuqul haliga farmonni bajarish uchun bir ma'lumot to'plashimiz kerak emas. Nazarimda mentalitet degan narsa bor. U bilan o'shandan foydalanmasak, biz shariatimizdan foydalanmasak, biz hamma gapimiz osmonga ketadi. Shuning uchun mana Hamroqir Rofiyev bizda pedagogika fanlari kandidati, ham professor bugun qariyalarni o'qityapti, yoshlarni bugun prezident farmonida tumanlarda 82 yoshida Quddus aka. Hozir hammayoqqa yelib yuribdi-da, odam o'zlari ko'rasizlar, 60 yoshdan katta demaysizlar-da bu odamni. Agar ruxsat bersangiz, tajribasidan bir mut gapirib bersalar, ma'qul ko'rsalar edi. Rahmat, Farmon aka, biz bilamiz, hozir sizning yig'ilishingiz bor, hurmatli mehmonimizni ya joy bersangiz, biz albatta sizga so'z beramiz, sababi bitta. Mana Xursand aka adashmasam studiyamizga kirib kelyapti. Bahodir aka, bir necha yil oldin men xalqaro safarga chiqaman, yuragimda operatsiya qildirishim kerak. Shuni qildirmayman deganda men ikkilandim. Yurak bilan hazillashmang. Bu siz velosiped bilan dunyo aylanaman deyapsiz. O'zi yurak shikasta bo'lsa, yorilib-porilib ketmasin desam, yo Quddus aka, men shuni qildirmayman dedi. Boya chaqirdik mana velosipedda. Keling qani Xursand aka, mana bu noyob tajriba, qarang. Shu velosipedingizni o'sha yerga qo'yib qo'ying. Mana bu odamning hayoti tom ma'noda bu odam haqida film qilishimiz kerak. Men ko'p shifokorlar bilan gaplashdim. Bu mumkin emas dedi. Bunaqa operatsiya bilan, operatsiyasiz bunaqa yurishi. Marhamat. Keyin bu domlaga so'z beramiz. Bu ibrat bo'ladigan odamlar gapirsin. Xo'p. Domla, so'z sizga. Hozir Xursand aka tayyor bo'lguncha marhamat. Domla, so'z sizga Samarqanddan. Assalomu alaykum, Quddus aka. Assalomu alaykum, studiya. Eshityapmiz, gapiring. Yaxshi, gapiravering, eshityapmiz. Mana bugun butun dunyoda o'sha salomatlikni qandaydir muammolari, og'riq muammolari borligini 2020 yildagi hozirgi virus pandemiyasi butun dunyoda shuni ko'rsatib qo'ydi. Mana hozir Shavkat aka aytganda, sog'lig'imizdagi, a'zolarimizdagi ojizlik ko'rinib qoldi. Bu masala bugun eng dolzarb masalalardan bittasi bo'lib, hattoki butun dunyo tashvishda turibdiki, odamlarning jismoniy faolligining kamayishi oqibatida turli xil kasalliklarni ko'payib qolishi kuzatilmoqda. Mana shu masalada muhtaram prezidentimizning 699 farmonlari, yana sog'lom turmush tarzini tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlarida juda aniq qilib ko'rsatildi bu narsalar. Va shu bilan birgalikda mana shu sog'lom turmush tarzini shakllantirishda jismoniy tarbiya sportning o'rni, uning ahamiyati, uning vositalaridan qanday foydalanish kerakligi haqida juda batafsil ko'rsatmalar berilgan. Shu bilan birgalikda shuni ham aytish kerakki, bugun yangi O'zbekiston, shu bilan birgalikda bir qatorda, demak, milliy yuksalish, uchinchi resonansning poydevorini yaratishda bugun jismoniy tarbiya va sportni jismoniy madaniyat darajasigacha yuksaltirishga to'g'ri kelyapti. Chunki bugun jismoniy madaniyat odamlarni jismoniy madaniyatni shakllantirish orqali butun umumiy milliy madaniyatlarini yuksaltirishga xizmat qiladigan darajada bo'lish kerak. Shuning uchun bugun jismoniy madaniyatni shunday talqin qilish mumkinki, jismoniy madaniyat bu milliy va umuminsoniy madaniyatning bir bo'lagi bo'lib, odamlarni ma'naviy, jismoniy barkamolligini ta'minlashda, sog'lom turmush tarzini shakllantirishda barcha jarayonlarning majmuasidir. Bugun jismoniy madaniyat shunday bir holatga keldiki, bu odamlarni har tomonlama sog'lomlashtirish, jismoniy faolligini ta'minlashga katta-katta imkoniyati borligi ayon bo'ldi. Domla, Domlajon, ming bor uzr. Deganda yana bitta narsani aytaman. Domla, iltimos.
Domlajon, men shu o'zingizni jismoniy faolligingiz, bir kunda qancha yurasiz? O'zingiz mana shu yoshda bardam, tetik, zabardast. Bizga mana shu sizni tajribangiz juda muhim. Biz ibrat olishimiz kerak. Marhamat. Birinchidan, ertalabki badan tarbiyalar hozirgi olimlarning fikricha faqat 15 minutlik, yarim soatlik bilan cheklanish kerak emas. Yani bir gün devamında 3-4 metre tekrarlaş gerek bunu. Bu birinci. İkinci de, benim konudanımda turnikam var, taşlarım var. Ne ki, bana şu konudanımdaki her kanda cihazdan faydalanamam. Bana kımmetbaha spor inşaatı, spor cihazı gerekemez. Bunu ben için de yakışı bulamam. O zaman mutakassıf etti. Lekin oyundaki fıtta stul. Stul bile. Ben oynayıp maçtığına bir bacarım. Yoyken, hovliga chiqib, bitta daraxtni o'zida o'nlab mashqlarni bajarishim mumkin. Va shu bilan birgalikda mana shu turnir, bilasizmi, hozir odamlarda grisha ko'payib ketgan. Mana shu grishani davolashda birdan bir vosita hisoblanadi, davolovchi vosita hisoblanadi. Mana shu turnikda osilish, men turnikda ham osilaman. Yuraman ham, yuguraman ham, tosh ham ko'taraman. Mana shu bugunning o'zi men ertalab Jomboy tumaniga bordim. Jomboy tumanida Jomboy bulung'ur mutaxassislarni yig'ib, ularga sog'lom turmush tarzi, mana shu 6099 farmonni mutaxassislarga tushuntirib, nima ishlar qilish kerakligini tushuntirdim. Undan keyin chiqib, Payariqqa bordim. Payariqda Qo'shrabot, Oqdaryo, Payariq tumani mutaxassislarni yig'ib, ularga ham mana shu sog'lom turmush tarzi shuni qarorni, farmonni tushuntirib berdim. Menga mana shu har kuni men jismoniy oziqa olishim kerak. Mana shu jismoniy oziqamda men quyidagilarga e'tibor beryapman. Birinchi, jismoniy madaniyat, tibbiy madaniyat, ovqatlanish madaniyati, mana bu uchta narsa nihoyatda zarur hisoblanadi. Chunki biz jismoniy faol bo'lsak-ku, ovqatlanishimizda noto'g'ri tashkil qilsak unda bu jismoniy faolligimiz unchalik manfaat bera olmaydi. Yoki ovqatlanishni jismoniy faollikka mos qilib ovqatlansak, bu ham madaniyati albatta tibbiy madaniyat deganda. Biz har birimiz Domlajon, bizda endi reglament bor, ming bor uzr so'raymiz, reglament. Domlajon uzr, endi mana qarang, hozir dunyoda koronavirus xavfi xatari boshqa mintaqalarda oshib boryapti. Bizda hozircha vaziyat barqaror, iloyo barqarorlik saqlanib qolsin. Men Domladan uzr so'rayman, chunki bu yerda kelgan odamlar bu nihoyatda boya Farmon aka ba'zilar jiddiy emas deb tushunish mumkin, lekin gap hayot-mamot haqida ketyapti. Yo sog'lom turmush tarziga rioya qilib hayotimizni saqlab qolamiz, yo o'zimiz guvohi bo'lgandek qancha-qancha aziz do'stlarimiz hozir endi ularni oila a'zolarini yig'latmaslik uchun aytmaymiz. Qancha-qancha siz bilan meni davramizda o'tiradigan do'stlarimiz ketdi. Ming afsuski, shu nima deydi, sog'lom turmush tarziga rioya qilmaganligimiz uchun 93 million 94 millionga yaqinlashib qopti bugun. Dunyo bo'yicha 2 milliondan oshib ketibdi o'lganlar. Bu bir yilda bu jahon urushida shuncha bo'lgan. Bu juda ham xatarli narsa. Endi shu shifokorlar aytayaptiki, eng rivojlangan mamlakatlar, Bahodir aka, baribir dori darmon bilan bo'lmasa ekanda shu masalaga juda bir jiddiy qarashimiz kerak. Endi mayli bir navbat bilan bo'lsin, Opaxon so'z navbati sizga. Endi mana oddiy Domla aytdilar, bu maishiy mavzu tuyuladi, lekin ko'p ovqat odamni yer ekanda 30% energiya ovqat ta'zim qilishga ketadi. Yo'q, ko'p ovqat yesak biz ovqat yemas ekanmiz, ovqat bizani yer ekanda. Shu odat bo'lib qoldi opajon, bu ayollarimiz ham qarasangiz, ham rahmingiz keladi, ham achinasiz. Bitta o'tirish, hamma narsani bugun tiqish kerak, har kun o'tirish va nihoyat Domla qand kasalligi, Bahodir aka, insult, infarkt. Har kun ertalab birov telefon qiladi, "Ey palonchi do'stimiz, palonchi yoshida-ku" desa, "Siz kechasi infarkt bo'lib qopti, kechasi insult bo'lib qopti." Juda ko'payib ketyapti, ayniqsa shaharda. Harakatsizlik, choyxona, qazi, osh,
Kançadan kança dostlarımız da ap gitti. Nima qilish kerak mana opajon? Bunu bir xalqqa tushuntirmasak, bu dori darmon bilan davlatni rahbariyat qayg'urishi bilan hech kim o'zgarmaydi. Marhamat. Shu it, hattoki it och qolsa, hatto suv ham ichmaydi. Kasal bo'lsa. Kasal bo'lsa. O'zini davolaydi. Ha, o'zini davolaydi. Chunki energiyani shunchasi ketishini sezadi instinkt bilan. A biz shunda ongli, aqlli odamlar kasal bo'lsak tıkıştıramız dvaynoy, traynoy, her xil avukatlarına. Karan, bundan misal alış gerek de. Çünkü olimlar ispatlagan, 30% bizni kuch kuvvetimiz avukat hazım kılışke ketadi. Covid'ke karşı turadiganini 30'ı avukatı hazım kılışke ketadi. Agar köp yuvargan bo'lsak, u yanayam ağırlaştıradı. Onun üstüge bir kopal, bir makol bor. Kudüs aka. Mamnun deyiladi. Şu makol menga qo'polrog'i yoqadi. İnsan qoshiq bilan o'ziga go'r qazadi deydi. Demek, qancha qoshiq kamroq borsa, shuncha go'rni bitishi kechroq bo'ladi. Uzoq yashaymiz demoqchiman. Mana qarang, bu ko'p ovqatlanishni yomon ta'siri. Opajon, farmonda qarang-da, bu man bunaqa gaplar aslida bunday bir rasmiy hujjatda alohida qayd etilganini men ko'rmaganman-da, lekin açık hakikat, COVID-19 koronavirüs infeksiyası avvalo yurak kon tomir ve nafas alış yolları hamda semizlik ortiqcha vazn kasalligiga chalingan fuqarolarimizning sog'ligiga salbiy ta'sir ko'rsatdi. Ko'plarini obam ketdi. Marhamat. To'g'ri aytasiz, men ayol sifatida hozir bugun gapirmoqchiman. Oilani sog'ligini saqlash ayolning qo'lida. Uni qanaqa qilib ovqat tayyorlashiga bog'liq. Yeterlik ki ayollarımız şu ailesine sağlam turmuş tarzı ki için her bir avukatlanış kaidesi ki raya kılışları gerek. Hala verirse her bir ayolumuz bana şu avukatını çekilmiş gerek. Ne dedi siz? Kan çeke boyayı siz yetken maksulatlarını yesek böyle olik maksulat hesaplanırken. Olik? Olik maksulat hesaplanırken. Kavrilgen, bana şu kazılar hamması olik maksulat hesaplanırken. Çünkü o osh qozonda juda ko'p soatlab hazm bo'lish boyagi energiyani olar ekan. Endi biz agar mana shu tayyor mahsulotlarni hazm qilsak, etaylik meva, etaylik sabzavot, shundan tayyorlangan ovqatlarimiz esa osh qozonda oson hazm bo'lar ekan, qon aylanish sistemasini ham yaxshilashga yordam berar ekan. Undan tashqari, albatta harakatimiz bo'lish kerak. Har bir inson agar ertalabmi, u peshindami, kechqurunmi harakatda bo'lsa, qon aylanish sistemasi yaxshilanishi aniq. Mana shifokorlar ham aytayaptiki, agar tanada qon aylanish to'g'ri bo'lsa, demak hech qanday kasallikka chalinmasligi mumkin ekan. Buni sababi faqat harakatda. Aytaylik, mana bizni mana shu e'zozli ayollar guruhlarimiz hozir respublikada. Unga ham to'xtaymiz. Siz menga tushuntirib bering. Bizani turmush tarzimiz bir ochiqchasiga gaplashib olaylik-da. Ayollar tashabbuskor, ovqatni ular qiladi. Demak, domla boya sal aytdilar, qoshiq bilan o'zimizga go'r qazimiz, ortiqcha ovqat yeb deb. Bu qachon o'zgaradi bu? Teskari-ku hozir. Kechqurun 10 ta ovqat, to'y, hasham. Ko'p odam shundan ketib qolyapti. Buni infarkt, insultlar shundan boshqa narsadan. Qachon dunyo qarashi o'zgaradi? O'shaning uchun ham hozir farzandlarimizni ongiga singdirishimiz kerak. Bog'chadan ongiga singdirishimiz kerakki, demak kam ovqatlanish, harakatda bo'lish va tanadagi qon aylanishini kattalarchi katta yoshdagi va kattalarimiz ham o'zini ongiga singirmaguncha bu narsaga o'ta olmaydi. Buning uchun chiqayotgan qarorlarimizga amal qilgan holda buni bajarish kerak. Etish bilan ish bitmayapti. Mana hozir aytayapmiz, bu yildan boshlab 10 ming qadam yurganlar yurish to'g'risida mana qarorimiz chiqyapti. Demak, hozirgi kundan boshlashimiz kerak bu narsani. Etaylik ertalab turib agar shuni yurib kelsak, kunim bilan mana shu harakat bizga yetarli bo'ladi. Bizda energiya ko'payadi, hech qanday charchash holati sezilmaydi va uni ustiga ovqatlanishni to'g'ri yo'lga qo'ysak, bo'ldi, biz sog'lom hayotda turmush qurayotgan bo'lamiz. Nechta ayolni mana shunaqa to'g'ri yo'lga soldingiz? Hozir 10 mingdaga yaqinlashib qoldi ayollarimiz soni. Respublika bo'ylab har bir tumanni mahallalarda tashkil etilgan. Bu jamoatchilik asosida tashkil etilgan, hech qanday bir nimalar aralashgani yo'q edi. Ayniqsa prezidentimizning qarorlaridan keyin bu juda ham
tezlashib ketdi. Televideniyaga ming rahmat ularni yordami bilan bizni chiqishlarimiz ayollarimizga ta'sir qildi va hozir barcha respublikaning tumanlarida mana shunday guruhlarimiz bor. Ular bilan biz aloqadamiz, gaplashib turamiz. Ular harakatda, hatto pandemiya paytida biz onlayn orqali ish bordik. Uylarida onlayn orqali o'sha badan tarbiyani bajardik. Ayollarning salomatligi qanday ta'sir ko'rsatdi? Bir shunaqa juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Mana hozir sanovlari bor bizda. Juda ko'p ayollarimiz insultdan chiqqan edi. Yo'g'i? Ha, insultdan yurish bilan masalan bir chiqqan ayolimiz zo'rg'i nevarasi bilan yurib chiqqan bo'lsa, bir oydan keyin o'zi yura boshladi. Xuddi shunday erkaklarimiz ham bor oramizda. Ana shunaqa insultdan nima bo'ldi? Bu rehabilitatsiya deyilar ekan-da, juda zo'r narsa ekan yurish. Undan tashqari Skandinaviya tayoqchalari chiqqan, hozir bilasiz. Yurib. U esa 95% muskullarimizni harakatga keltirar ekan. O'shaning uchun hozir u narsa ham nimaga ko'rilyapti? Biz hozir Xo'jayev bilan shuni Skandinaviya tayoqchasidan yurish qoidalarini yozdik. Oliy majlisda deputatimiz hozir sport vazirligi bilan sog'lom nimaga Minzdravga berishdi. Ular hozir ko'rib chiqishyapti. Agar shu qo'llanma chiqadigan bo'lsa, u yana ham aholiga yordam bo'lgan bo'ladi. Xo'p, endi ayollarga mana murojaat qilib qoling. Bugun bir amaliy tavsiya, chunki vaziyatni mendan ko'rasiz, yaxshi bilasiz. Vaziyat hali zaif deyildimi? Demak, biz hali bunga tayyor emasmiz deyilganida. Endi mana aytadiku, ayollar erkaklar bosh bo'lsa, ayollar bo'ying deydi. Ayollarimiz o'sha oilada agar shu sog'lom turmushni tashkil qilsa va qolaversa, o'zlari ham boshqa qo'ni-qo'shnilarini, dugonalarini ovqat yeyishdan ko'ra ana shu harakatga olib chiqa olishsa, bu juda katta ish bo'lgan bo'lar edi. Masalan, ularga 10,000 qadam har kuni yurish tavsiya qilasizmi? Nima tavsiya qilasiz? 10,000 qadam yurishlari mumkin. Bu juda ham oson narsa. 1,5 soatda yurib bo'lar ekan. 1,5 soatda bemalol 10,000 qadam yurish mumkin. Uydagi chunki uyda ichida ko'p ish qiladi ular. Uydagi ishlar u shundoq ham bo'ladi, lekin u bunga ta'siri yo'q. Bu alohida narsa. Bu aloha shart deb hisoblaysiz? Shart deb hisoblayman. Yurish, badan tarbiya bilan shug'ullanish, ovqatlanishni to'g'ri yo'lga qo'yish, ko'proq suv ichish va kayfiyatni ko'tarib yurish. Ana shu narsalar bo'lsa, ayollarimiz bo'ladimi, erkaklarimiz bo'ladimi, ular yosharadi, ularning umri uzayadi va sog'lom bo'ladi. Dorini imkoniyat darajasida chetda o'tish kerak. Teskari bo'lsa-chi, opaxon ayollarni tashabbusi bilan bitta ovqatni o'rniga tavba qildim, uyalib ham ketasan bu haqda gapirishga. Lekin yaqinda 7 ta ovqatda qolib ketadi-da, men aytaman, qanaqa odamlarmiz deyman. Bu birov kelsa ham Bahodir aka hayron qoladi-da. Odam qorni to'ysin demayli, qolgan yarimi qolsin ham, agar shu bilan mehmonni ko'yinib olsak-da, lekin ortiqchasi nima? Tadbirlarda birinchisi, ikkinchisi ovqatlanishlarda bo'lib turadi. Misol uchun birinchisi suziladi, ikkinchisi kelmasa kutib o'tiradi. Ba'zida tadbirlarimizda ikkinchisi kelmadi. O'sha birinchi ovqatni o'ziga to'ygan bo'ladi aslida o'sha jamoa, yig'ilgan jamoa. Aytamizki, ayniqsa bunday tadbirlarimiz kechqurunlari bo'ladi, tashkil qilinadi. Bu inson salomatligiga kechqurun yegan ovqatimiz hazm bo'lish jarayoni juda qiyin kechar ekan. Kechqurunga ovqat dushmanga ber, dushmanga ber degan eskilarimizda, kattalarda shunday naql borki, abittagi ovqatni do'sting bilan ye, ertalabkini o'zing ye, kechqurungini dushmaningga bergin. Yana bundan tashqari kam uxla, kam gapir, kam ovqatlangin. Bu ham bitta qarilarimizda eng o'g'itlardan biri. Aytmoqchimanki, sog'liqqa qilingan investitsiya, biz o'zimiz sportga qilingan investitsiya, to'g'ri ovqatlanishga qilingan investitsiya, biz investitsiya deb gapiryapmiz. Inson avvalambor o'ziga investitsiya kiritish kerak. O'zini o'ylash kerak. O'zini o'ylash kerak. Biz o'zimizni yaxshi ko'rmaymiz. Qachonki biz muammo nimadaligini tan olsak, qachonki o'zimizni yaxshi ko'rsak va ko'pchilikda bu narsa tushuniladi, egoistsiz. Bu odam egoist ekan. Yo'q, egoist emas. U inson birinchi navbatda o'zini hurmat qiladi. O'zini qaddi-qomat. Ertaga biz bolalarimizga uni qilma, buni qilma deymiz, lekin ular bizning so'zimizga amal qilmaydi. Bizni yurish-turishimiz, qayoqqa boryapmiz, sport bilan shug'ullanyapmizmi, ommaviy sport turlariga qatnashyapmizmi, bolalarimiz o'shani ko'radi. Men bolalarimga o'rnak bo'lish uchun atayin ertalablari ba'zida sport inshootlariga borganimda o'zim bilan olaman farzandlarimni. Maktabga shanba kunlari ba'zida o'sha sport inshootini ko'rsin, sport inshooti bilan tanishsin,
bolalikda bu nima, dadam qayerga keldilar, dadam haqiqatan yugurar ekanlar degan taassurot qolsin. Shu oiladagi muhitni agar to'g'ri yo'lga qo'ysak, sog'lig'imizga investitsiya kiritsak, bu narsa o'ylaymanki, sog'lom turmushimizni yanada bir go'zal chiroyli qiladi. Lekin ming afsuski bizani turmush tarzimiz bugun endi do'st açtıp düşman kuldurup yapardıydı. Tamamıyla teskerisinde. Hamma tadbir Bahadır Akabla bizi cüde köp uçuruşağımız. Lekin suhbatlaşkanı, bir piyana çay, yuramız anhardı boyu da soğatla. Lekin başka joyga borsan, uçuruşkanımız hali avukat parasılık, özünü kursatır, israf garçılık. Şükür geldi. Mehmon qilish yaxshi ko'ramiz. Yo'q, mehmon qilish uni u unga kirmaydi-ku, mehmonni me'yori bo'lish kerak-da buni. O'sha me'yor u teskari bo'lib ketdi. Teskari bo'lib ketyapti-da hozir. Semizlik bu tashxis. Hozir ming bor uzr, hozir O'zbekiston tele radio kanalida qisqacha reklama, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Semizlik psixologik muammo hisoblanadi. Ya'ni insonning ruhiyatidagi qandaydir bir holatlar ovqat orqali hayotga boqish, ovqat orqali lazzatlanishga ruju qo'yadi inson. Ya'ni ovqatni qanaqa ehtiyoj bilan yeyishimiz kerak. Ovqat bizni hayotimizda qornimiz to'ydirish uchun ehtiyoj bo'lish kerak. Va ovqatni ikkinchi ehtiyoji, ya'ni sizga u mazza qilish, ya'ni hayotdan lazzatlanish. Agar stressga inson tushsa yoki depressiyaga tushsa, depressiyaning bitta simptomi bor, ovqat yeyish buzilishlari bo'ladi. Ya'ni ovqat bilan o'zini halovatini paydo qilish, ovqat bilan o'zini taskin qilish bu psixologik muammo bo'ladi. Endi butun dunyoda, hattoki o'ta rivojlangan mamlakatlarda ham semizlik pandemiyasi. Ayniqsa COVID'dan keyin bu juda ham ko'paydi. Qo'rquv, panikaga tushishlar, vahima xurujlari, ertaga nima bo'ladi? Bu koronavirus bizga qanaqa ta'sir qiladi? Bolamga qanaqa ta'sir qiladi degan o'y fikrlar va stressga chidamsizlik ovqat orqali o'sha fikrlardan qutulishga qadam qo'yishga majburlayapti. Nima qilish kerak? Mana aytaylik, bitta eksperiment o'tkazamiz. Mana shu mikrofonga men aytaylik bitta narsani qattiq bog'lab qo'ydim. Nima qiladi? Mikrofon hozir qichayadi. Bu degani grija degani. Bu tarafdan boyladim, qorindan boyladim. Endi qarang, orqa tarafdan boyladim. Orqa tarafda ham bitta narsa qirs etadi. Ya'ni ikkita grija paydo bo'ldi. Bu grijalar paydo bo'lgandan keyin insonni yurishidagi, harakatdagi og'riqlar. Yana uni hisobiga 50 kilogram bitta unda olingda, uni yelkangizga solib yuring. Nima bo'ladi? Oyog'ingiz endi og'riydi. Ya'ni o'sha mana bo'g'imlarda yaralar paydo. Endi siz xohlasangiz ham yura olmaysiz. Bosh aylanishida, miyada tinimsiz og'riqlar. Nima uchun? Chunki sizning miyangizga qon yetarli darajada yetib kelmaydi. Chunki yuragingizni ham yog' bosdi. Tomirlarda ichida muskul qavati bor. Muskul qavati yaxshi harakatlanishi kerak. Endi bu yerda muskul qavati yaxshi harakatlanmaydi. Chunki uning ichi ham yog' bosib yotibdi. Yog' shunaqa narsaki, ya'ni yog' hujayralari sizning organizmingizda paydo bo'ldimi, u hech qachon yo'qolmaydi. Ichidagi yog' yo'qolishi mumkin, ammo yog' hujayralari, ya'ni ular yo'qolmaydi. Siz hayotda hozir o'sha pandemiyaga, koronavirusni qanaqishdanmi chiqishdan qat'iy nazar tayyor turishni xohlaysizmi? Birinchi qadamni qo'yishni xohlaysizmi? Birinchi qadam sizning harakatlaringizdir. Qancha mana O'zbekistonning turli qismidagi ayollar menga aytadi, "Zevin sopa, siz menga gapiryapsiz, ammo men kunim bilan tinim bilmayman. 3ta bolam bor. Biriga dars beraman, birini o'qitaman, biriga ovqat tayyorlayman. Menga yurish haqida gapirmang, meni vaqtim yo'q" deyishadi. Ammo men ularga aytamanki, baribir ham o'sha bolalarni yetalab qanaqadir hovlida sayr qilishlar, qanaqadir bir baribir harakatlanish, ishdan tashqari harakatlanish bo'lishi kerak. Bu opam aytganlaridek 10,000 qadamgacha, ya'ni kilokaloriya ko'proq yoqilishi kerak va sizning yuragingizdagi, jigaringizdagi, o'pkani ichidagi keraksiz yog'lar ketishni boshlaydi va modda almashuv tezlashadi.
modellashuvni tezlashtir degani immunitetingizda juda ham katta o'zgarishlar paydo bo'ladi. Qanaqa virus sizni organizmingizga kirishdan qat'i nazar, siz buni sog'lom tana bilan yengasiz. Ya'ni sizni organizmingizga kiradigan qaysidir bir dori doriga qarshi turadigan bitta blok bor. Bu sizning yog'laringizdir. Agar yog' bormi, hech qanaqa dori sizga ta'sir o'tkaza olmaydi. Chunki bu yog' u doriga qarshi tur biladi. Bu degani qon bosim kasalligi, bu yurak ishemik kasalliklari, bu qandli diabet. Qandli diabet degani yog' o'z vazifasini bajardi, finish degani. Shunga qadam qo'yishni xohlamaysizmi? Bugunoq ovqatni qorin to'yish uchun, lazzatlanish uchun emas, vaqt o'tkazish uchun emas, o'rtoqlar bilan halovat topish uchun emas, faqatgina qorin to'yg'iz uchun yeyish kerak. Undan boshqa yeyishlar esa sizni yog'ingiz va kasallikka qo'ygan qadamingizdir. Katta rahmat. Haqiqatda harakat. Mana ko'rdingiz-ku, Yevropada rivojlangan dori ham juda ko'p. Lekin ko'payib ketdi, lekin qarang. Sog'liqni saqlash vazirligi bilan bu hozir ovqatdonimizni xamir ovqatni ko'p yeymiz, shakarli, tuzli ovqatlar. Tuz, shakar. Kasallikni olib kelish shundan. Biz yana hozir sog'liqni saqlash vazirligi bilan birgalikda 10 suyuq, 10 quyuq ovqatni bizning malaka oshish markazida ishlayapmiz birgalikda. Shu yerda masalan ovqat degandan kilokaloriyasi qancha qadam yurish kerak shu odam. Masalan aytaman osh edi. Osh yegandan keyin necha qadam yurish kerak? Yana hozir muhtaram prezidentimiz bu qadam yurgandan keyin pullik qo'ydilar. Ya'ni pul to'lanadi bunga. Tekin yurmaymiz. Yuramiz, elektron hamyonimizga pul tushadi. Bu farmonda ko'rsatib qo'yilgan juda ham sportga, ommaviy sportga, ham sog'liqni tiklashga juda ko'p narsalar berilgan. Katta mablag'lar ajratildi. 50 kilometrlik velosiped uchun yo'llar, piyoda yo'llari, yo'llar, stadionlar, 50 ta maktabda, lekin gap shundaki biz bunga endi o'zimizni salomatligimiz uchun rioya qilishimiz kerak edi. Mana Yaponiyada 10 ming qadam shu qadar qoniga singanki, yurolmagan odam emaklab yurar ekan. 7-chi qavatgacha 80 yoshli odamlar piyoda chiqadi. 100 mingga oshib ketgan, 100dan oshganlar, o'rtacha hayot siz bilasiz, menimcha 90 atrofida. Dunyo bo'yicha Yaponlarda. Ha, o'zimizda ham yuradi, men so'rayman qiziqib tarjimonlardan. Bahodir aka. Masalan, mana hozir mutaxassislarimizning fikrlarini eshitdik. Albatta, bu juda dolzarb bugungi kunda meditsina nuqtai nazaridan hammamiz eshitdik. Haqiqatda to'g'ri. Ana endi hozir masalani eng kerakli tomon turibdiki, qanaqa bularni oldini olishimiz kerak. Ana shu nuqtai nazardan prezidentimiz mana shu ommaviy sport, sog'lom turmush tarzini targ'ibotini kuchaytirish, ommani unga jalb qilish borasida mana juda hozir kerakli farmonga imzo chekdilar. Hozir bizani oldimizda bitta maqsad. Bu farmonning ijrosi. Mana shu sog'lom turmush tarzi targ'ibotini kuchaytirib, shu hozirgi qayd etilayotgan insonlarni ongiga singdirishimiz kerak. Ana o'shandagina bironta bir natijaga erishamiz. Hozir mana sport vazirligi, Milliy Olimpiya qo'mitasi, bizi faxriylar kengashi, biz o'z ishlarimizni hammasini qaytadan ko'rdik. Mana shu farmonni ijrosini ta'minlash uchun yoshlamidan ko'proq uchrashishimiz kerak. Ko'proq shu yoshlarni ongiga bu narsani kirgizishimiz kerak. Endi to'g'ri. Hozir mana ovqat ustida ko'p mulohaza bo'ldi. Agar sportni yaxshi ko'rgan inson o'zini masalan sportga jalb qilsa, ommaviy sportga borsa, bu odam albatta o'zidan o'zi ovqat kam yeyishga ham o'tadi. Chunki salom ham hazm bo'lib ketadi. Ha, o'z salomatligini o'ylaydi. Mana ilgari endi biz sport sohalarida ancha yil ishlagan paytlarimiz bo'ldi. To'g'ri, o'sha paytlarda masalan ommaviy sportga shug'ullanish uchun, sog'lom turmush tarzini kuchaytirish uchun sport obyektlari yetishmaydi degan holatlarni ham odamlarimiz tomonidan eshitganmiz bu narsani. Hozircha, hozir nimadan nolishimiz kerak? Mana bu sharoitni qarang hozir. Mana domla to'g'ri aytdilar. Bular hammaligi to'g'ri aytishdi. Shunaqangi ko'p hozir sport obyektlari bor, lekin ana shu joyga shu farmonni ijrosini bajarib, biz insonlarni shunga yanada ko'proq jalb qilishimiz kerak. Shunda biron bir yaxshi natijaga buni yurtboshimizdan hammamizdan kutyaptilar axir. Mana shu yurtboshimizning sa'y harakati
Mesela millette, millette salametliğini teminler. Yaşlarımızı ammavi sportge. Sağlam turmuş tezimge gel kılıç boyunca uzun hizmet kıvattı bu. Biz şimdi bu nesillerin hepsini işleşimiz gerek, doğru icra kılışımız gerek, iyi, yakşı neticelik erişimiz gerek. Ben o adı ki, elbette yutuklarımız köp. Yaşla barası dediğim, sportçiler köp. Ertege, Hursan'taki yokuşagen bir acayip, matanetli, milli kahramanla yetişip çıkardı. Lekin, afsus ki, vazno artık, bütün kun boyu umurtka pog'onasi qiyshayib, ijtimoiy tarmoqda o'tiradigan, jismonan zaif, chekadigan, ichadiganlar ham yetarli-da, ulardan qanaq qilib ertaga sog'lom avlod bo'ladi? Shularga qanaq singdiramiz? Yur 10000 qadam, hali yoshsan. Ahamiyat bersak, hozir o'sha farmonda xuddi shu hozirgi qayd etilgan masalalar yorqin ko'rsatib berildi. Xuddi shunday. Qaysi masalaga biz o'sha farmonda amal qilsak, biz kasallik ham oldini olamiz. Buni prezidentimiz juda yaxshi ta'riflab berdilar. To'g'ri. Mana pandemiyada hozir chekinish bor pandemiyada. Mutaxassislarimizdan eshitib xursand bo'lamiz. Xursandmiz. Mart oylarini oling, pandemiya boshlangani hali O'zbekiston juda ham bu kurashga tayyor emas edi. Buni tan olganmiz hammamiz. To'g'ri. Hozirchi. Hozir meditsina kuchayib ketdi. Kasallik davolash mutaxassislarimiz kuchayib ketdi. Hammasiga chora ko'rilyapti. Endi shunga qo'shimcha bu sport faqat sog'lom turmush tarzini agar yaxshi targ'ibot qilsak, kasal bundan ham oldi olinadi. Erkin aka Abduraev nechiga kirdilar? 75 lar. Bu kishi Zokir aka, men Anhorni bo'yida bu yoq futbol o'ynaydi, cho'milamiz, yuramiz, men bularga ergashib yuraman. 75 yoshda u odam hali manaman degan futbolchini ibrat bo'la oladi-da. Faqat hali futbol o'ynaydi. Hali ham futbol o'ynaydilar. Faqat endi hali yoshlarning ichida yugurishda sal orqada qolmasalar, tajribada mana sog'lom turmush tarzi degan 75 yoshda futbol. Ba'zilar 60 yoshda bo'ldi, men chol bo'ldim deb men siz bilan Anhor bo'yida uchrashganman. Endi samimiy suhbat bo'layapti. Bu yerga aytdilarki, boya aytdim, shu hayotingizni aytib bering. Operatsiya qildirmayman dedilar. Mani yuragim juda xolat. Marhamat. Ha. Biz endi O'zbekiston teleradio kompaniyasida san'atkor bo'lib ijod qilganman. Taqdirini qarangki, 2000-yilda uchrashgan insonni bugun ko'rishib turibman Bahodirjon akam bilan. Sport bilan madaniyat targ'ibotchisiga aylandim. Bugungi kunda eng avvalambor shu mavzu yoshlarimizni sog'lom turmush tarzida ularga yoshlarga avvalambor yordam berishimiz kerak shu. Sog'lom turmush tarzi deganda eng avvalambor inson hali zamon siz to'g'ri aytdingiz. Inson o'zini yaxshi ko'rsa, sog'ligini o'ylasa avvalambor harakat qilish kerak. Mana o'sha namuna men bo'laman. Men o'sha 15-yil, 2015-yil 3,5 ming kilometr Toshkent Moskvadan qaytganimda shunda Anhor bo'yiga yursam, ustozimiz shundoq kelyaptilar. "Ey, assalomu alaykum. Sportmen bo'lib ketibsiz" dedi. Men aytdim, "Yo'q. Men o'zimni sog'ligimni o'ylash niyatida mana shunda ishlar qildim." O'shanda bu kishi yaxshi niyat qildilar. Ipak yo'lini tanlabsiz. 2016-yil Xitoyga bordim. Butun Sibir orqali 12 ming kilometr. Ya'ni bunga sabab nima? Bahodir akam biladilar. Sog'ligimda muammo bor edi, esingizda bor. O'shanda konsertda men jonli ijro qilganman, Mirzo Xolmedov olib borganlar. Bu kishi aytganlar, "Nagadir oqarib ketdingiz, suv bosib ketdi, antrakt qilaylik" deyishdi. Men aytdim, "Yo'q, men jonli ijro etishim kerak, oxirgacha o'shanda hisobot konsertim edi." O'shandan keyin men bormagan joyim qolmadi. Moskvada keyin bir shifokor aytdi, "Seni faqat velosiped tuzatadi" dedi. Mana shu velosiped ikki oyoqli. Bu velosiped meni ko'rib turibsiz, Ozarbayjon davlati menga qilgan mehnatim evaziga mana nishonim bor, Muslim Magomayev xotirasiga bag'ishladim. Avvalambor sog'ligimni tikladim. Kardiologlar mana 15-chi sonli kardiologiyani bosh shifokori Ravshan Davlatovich meni Xitoyga kuzatdilar, tekshirib. Mana endi qarangki, 2017-yil chegaralar ochildi. Yana bir bora O'zbekiston bayrog'i bilan dunyo miqyosiga chiqish. Undan keyin butun Turkiyagacha ipak yo'lini olib borgan bo'lsam, hozirgina men Samarqandga keldim. Ishonasizmi yo'qmi? Samarqandga keldim. 3 kun burun Samarqandga ketdim. Har kuni harakatdaman. Bejiz aytishmagan harakat bu sog'lig'i demakdir. Shuning uchun agar inson o'zini yaxshi ko'rsa, to'g'risi, men ustimda ko'pchilik kursdoshlarim kulishadi, teatralni ishlar. "Aka, shu ham yurish bo'ptimi? Mashina haydasangiz bo'lmaydimi?" "Yo'q." "Ovqat ko'proq yesangiz bo'lmaydimi?" "Aytdim, mana ko'rib qo'yinglar.
Mah kahlamayman semirishi. Çünkü 65 yılda avtohalokatga uchraganman. Bunun sababi bor. Mashina meni yuborgandan 4 yil 45 gün qolipda yotganman. Bunu bilishadi oila a'zolarim. Shundan keyin mana davr o'tadi. Askarlikka borib keldim. O'z ixtiyorim bilan paxtalar terib o'shal paytlarda rekord qo'ydim vuzlar oralig'ida. San'atni ichida yurganimdan keyin oxiri o'sha konsertdan keyin men juda ko'p o'zim juda ko'p mashaqqat chekdim. Mana bu ipak yo'lida mashaqqatni 3 marotaba mashina turtib yuborgan bo'lsa, baribir orqaga qaytmadim. Juda ko'p o'sha ijtimoiy tarmoqlarda Ozarbayjon davlati, Rossiya davlati, O'zbekistonlik qaysar opera qo'shiqchisi hali ham orqaga qaytmoqda emas. Oldinga qarab maqsad. Mana maqsadim o'sha o'zimga qo'yilgan maqsad sari shu insonni targ'ibot qilaman. Opera janrida nafas olishlarim yaxshi bo'lish kerak. Shuning uchun meni yoshlardim shu bu yil mana pandemiyada men bahorda yengillashganda butun O'zbekistonimizni Bo'stonliq tumanini Angren Qamchindan vodiyda aylanib, ya'ni turizmni, sportni, madaniyatni bitta qilib olib, hozirgi kunda o'zingiz bilasiz, velosportda bitta tur bor, triatlon. Triatlon degan uchlik, san'atda ham shoir, ijodkor, hofiz. Triatlonda yugurish, suzish va marraga yetish. Endi esa madaniyat, sport va veloturizmni rivojlantirish. Bu yil O'zbekistonni 2 oyda 6000 kilometr masofani ortda qoldirdim. Biror joy qolmadi. Targ'ibot qildim yoshlarga, paxta zorlarga borib, paxtalarda qo'shiqlar aytdim. Ular ko'rib hayron qolishdi. Aka, necha yoshdasiz? Mana kecha 10 yanvarda 63 ga to'ldim. Ammo kelayotsam bittasi to'xtab, "Jon uka, qanday qilsam bo'ladi? Nafas olishlarim yomon bo'lyapti" deb chiqdi. Aka, birdaniga bo'lmaydi. Sekin-sekinlik bilan harakat qilish kerak. Harakat bu harakat. Ovqat yeyish. Ertalab men to'g'risi och qoringa o'zi kunlikda 3 litr suv ichaman. 3 litr suv Nazarbekdan olib kelaman 20 litr suvni bir haftada. Yashang. 3 litr suv. Albatta bir marotaba suyuq ovqatlanaman, ya'ni dietistik ovqatlar. Kechqurun ovqat yemayman. Meva, o'sha turshak, o'sha velosiped. Endi salomatligingiz o'zingizga kerak. Mana menga kerak shu sog'lik. Chunki qo'shiqchiman. Qo'shiq ijro qilishim uchun nafas to'g'ri olishim kerak. Nafas to'g'ri olganingizdagi avvalambor harakat. Shuning uchun barchaga namuna bo'lish sifatida yoshlarga aytdim. Ukalarim, shunchalik prezidentimiz sizlarga stadionlar qaraylar, bo'sh shunchalik yo'laklar Xitoyni havas qiluvdim. Belarusiya yo'llarini, Ukraina yo'llarini ko'rib, mana bo'lar ekan u. 17 yil kelsam, hamma yoqda salomatlik yo'laklari. Salomatlik yetaklaydi. Anhor bo'ylarini qarang. Ertalab soat 5 da chiqib ketaman. Chiqib ketaman, abetta qaytib kelishimda o'shanda yo'laklarni ko'rib aytaman. Essiz, shu yo'laklarda qani endi? Qani? Odam to'la bo'lsa. Qani endi o'sha yoshlarning harakati? Afsuski, qanday qilib yetkazib berish uchun men bu yil shu maqsad qildim. Katta rahmat. Bitta misol aytib beray. Men Vietnamga borganimizda ertalab soat 7dan 8 gacha joy yo'qda. Xanoyda joy yo'q. Shu mehmonxonani bog'ini berar ekan haligi sport bilan shunaqa odamlar kimdir mashq qilyapti, kimdir badminton aytganda shu badminton biz badminton o'ynaymiz. Eng zo'ri badminton. Ko'zni ham o'tkir qiladi, belni ham qayishqoq qiladi. 1 soat, 1 soat sekund bo'ldimi? Birdaniga jim bo'lib qoladi. Chunki joy yo'q. Abzada Anhorni bo'yi bo'shab yotibdi mana Anhordan boring Yunusobodgacha. To ketavering. Lekin ko'payyapti, hozircha ko'payyapti. Yo, shu mazza xo'p bizada deyman-da, bo'sh mana. Odamlar tushunib olyapti. Hozir mana chiqsangiz, ya'ni jab kutgan darajada bo'lmasa ham, lekin oilalar chiqyapti, oilalar yugurishyapti. Bu ta'siri bor bu. Endi ta'sirini men ham bilaman, Bahodir aka. Siz endi boshdan o'tkizdi ko'pchilik. Hola, to'g'ri. Voy aytdingiz-ku. Boshdan o'tkizganlar hammasi yuribdi hozir, esizgina. Boshdan o'tkizganlar yuribdi. Lekin hali yetib bormaganlar sal unga e'tibor berish kerak. Kechirasiz. Andijonga kelsam, ustimizdan kulishdi. "Ey aka, necha yoshdasiz?" dedi. "Mabodo sizni ukadirman. Necha yoshdasiz? 60 ga borib. Uyalmaysizmi bu yurishda?" dedi. "Endi men sportivniy formadaman." Nima bo'ldi desa, "Choyxonaga yurib bo'lmasa o'tirib ichaydin." "Uyalmaysiz, bundan ko'ra kerakli ishlarni qilsangiz, nima qilishim kerak? Yotishim kerakmi yoki dam? Bu mana shaxsiy ishim." Sog'ligimni tiklash uchun keldim, aylanib o'tib ketaman Qoraqalpog'istonga. Ular aynan o'sha maqsad.
yaxshi yeying deydi, to'g'ri aytdilar. Me'yori deyish kerak. Hamma narsa me'yori deyish kerak. Nimadan bir yosh bola meni quvib keldi Jonboydan. Buni o'g'irdi nimasigacha. Jon amaki to'xtang dedi. To'xtadim. Nimaga bola meni orqamga qo'yapsiz desam, necha yoshdasiz dedi. Aytdim shunaqa shunaqa. Yuklaringiz qancha? 100dan ortiq yukim bor dedim. Men sizga 16 yoshga kirib sizga yeta olmayman. Menga bitta velosipedni sovg'a qilmaysizmi dedi. Albatta, agar harakat qilsak, xuddi bizga sovg'a qilgandek velosiped men ham senga sovg'a qilaman dedi. Bilasizmi, sizni birinchidan bu baxtingiz hobbi, siz shundan lazzat olasiz. Choyxonadan emas, yotib olib, choyxona ham kerak, dilkash suhbatlar uchun, bu kibi ovqatni ichish uchunmi? Ikkinchidan siz agar shu yo'lni tanlamaganingizda, men gaplashganimda siz yurak Endi 4 yil 45 kun qolibda yotganman. 4 yil 45 kun ixtiyoriy ravishda armiyaga borganman. Paxtalar terganman. Mana oldaringizda turibman. Yoshlarga kerak. Marhamat. An isboti. Harakat bilan. Bo'lmasa bu odam hozir bo'lishi endi savol ostida bu. Mana hozirgi davramizning xulosasi. Harakat bilan eng og'ir yurak kasalligini yengdilar. Dori bilan emas. Operatsiya bilan emas. Qildirib yani qo'ymadim, invalid bo'lishni xohlamadim. Marhamat. Odamda odam insoniyatda antropometriyasi bo'ladi. Ya'ni bo'y basti, og'irligi yo bo'lmasa ko'rsatkichlari, ya'ni semizligi, ko'krak qafasining kengligi. Aytmoqchi bo'lganim, bugungi kunda ota-onalarimizni farzandlarini o'quv mashg'ulotlari, ya'ni jismoniy tarbiya sport mashg'ulotlariga, jismoniy tarbiya fanlariga bolalarini ishtirok etishini nazoratga olish kerak. Albatta. Qaysi ma'noda aytayapmanki, bitta o'quvchini agar yoshligidan jismoniy tarbiya darsiga jalb eta olmasak, u kelajakda qaysidir ma'noda fiziologik tomondan nogiron bo'lib qoladi. Qaysi ma'noda bu qo'pol qilib aytishim sababi shuki, bir kunda bir o'quvchi 2 soat jismoniy tarbiya fanidan dars oladi va haftasiga 2 marta jismoniy to'garakda qatnashish kerak. Bu degani bir o'quvchi bir haftada 4 soat yuklama oladigan bo'lsa, jismoniy yuklama oladigan bo'lsa, bir oyda 16 soat bo'ladi. Yo bo'lmasa yillar kesimida u 1-chi sinfdan to 10-11 sinfda tugatadi, kollejga kiradi, yo bo'lmasa institutda o'qiydi. Shu davrlarda agar u jismoniy yuklama olmasa, ertaga uni ko'krak qafasida o'sha biz aytgan antropometriyasiga ta'sir ko'rsatadi. Yo bo'lmasa shamollashlar, qon tizimi aylanishida harakat bo'lmagandan keyin qon tomirdan tomirdan o'sha qon o'tish susayadi. Bu esa o'sha vrachlarimiz aytgandek, yurakni og'ir xastaliklarga olib kelishi mumkin. Yana bir narsani aytib o'tishimiz joiz bo'ladi. Mana ushbu 6099 qarorimizda sport turlarini ommaviy turlari asosan kiritilgan, ya'ni yugurish mashqlari, badminton mashqlari, hamma ham o'ynasa bo'laveradigan sport turlarini belgilab berilgan. Albatta, bugungi kunda o'sha sport zallarimizni aynan tanlab olish shart emas. Ko'chalarimizda maydonlar ko'p. Agar xohish, istak bo'ladigan bo'lsa, o'sha zal bandligiga qaramasdan biz maydonlarda ham imkoniyatimiz borki, boshqa sport mashg'ulotlarini o'tishga. Shuning uchun jonbozlik oiladan boshlanish kerak. Ya masalan do'stim, insonlarni boshidan o'tkazgan insonlar insult, infarkt endi ochiq aytadigan bo'lsak, men kuzatgan insonlar, ular joy ham so'ramayapti, yo'l ham so'ramayapti, ertalab turadi, yonida stadion ham bor, so'lim bog' ham bor. Ertalab mana shu atrofdagi istirohat bog'larini ko'ring, huvullab yotibdi. Xalqlar do'stligidagi alohida alohida bu, lekin boshidan o'tganlar kech bo'lsa ham yuribdi endi, chunki yo yurasan deyapti, yo uyog'ini o'zing bilasan deyapti, boshqa iloji yo'q deyapti-da. Shifokor sifatida bir narsa aytmoqchiman. Yurak ishemik kasalligi, qandli diabet, mana jigar yog' bosish kasi, gepatozlar, bular asorat hisoblanadi. Nimani asorati? Mana infarkt va insult nimani asorati? Semizlikning asorati yurak ishemik kasalligi, infarkt, insult hisoblanadi. Bu asosiy kasallik esa semizlik hisoblanadi. Endi hozir mana shu paytdan foydalanib, men bitta kitob yozdim. Yo, nimaga ko'payib ketyapti? Yosharib ketyapti. Gipodinamiyadan ko'p yeyishdan qancha yeyish kerak? Qo'l me'yori degan vrachlar bitta me'yorni beradi. Ya'ni quyuq ovqat mana shu qo'lingizcha yeyilishi kerak. Suyuq ovqatni ichida bitta tuxumchalik bo'lish kerak. Non mana shu kaftichcha yeyilish kerak. Mana shu non mana shu kaftichcha yeyilish kerak. Go'sht mana shu kaftichcha yeyilish kerak. Mana shu kaftichcha. Sir mana shuncha yeyilish kerak.
bodom yoki yong'oqlar mana shu qo'lingizcha yeyish kerak. Mevalar mana shu ikkita hovuchga solingancha yeyish kerak. Undan ikkinchi, uchinchi etaj mumkin emas. Va sabzavotlar ham mana shuncha. Nima yeyish mumkin emas? Shakar, ko'p tuz umuman mumkin emas. 10 gram shakar organizmda 1 litr suv ushlab qoladi. 1 litr suv ushlab qolinishi yurak astmasi, yurak ishemik kasalligidagi holatlarga olib keladi. Bugun siz o'zingizga shifokor bo'lmoqchimisiz? Birinchi navbatda ovqatni me'yorini o'zingiz uchun belgilang. Agar ovqatga qonmayotgan bo'lsangiz, bu degani oshqozon katta bo'lib ketdi. Oshqozon katta bo'lib ketganda bo'g'zigacha kelmasa to'ymadim deyaveradi. Uni sekin kichraytirish kerak. Nima? Mayli endi siz shifokorsiz. Hayvonlar haqida ham juda to'g'ri gapni aytdingiz. It haqida aytdingiz, lekin yo'lbars ham, bo'ri ham misol uchun och qolganda ovqatlanar ekan. Biz ba'zida to'q holatimizda ovqatlanamiz yana. Bu to'g'ri ovqatlanishni tartibga solish birinchi bo'lsa, ikkinchidan yuqorida aytildi, shart-sharoit. Qanchalik biz muammoga duch kelganimizdan keyin muammoni bartaraf etishga harakat qilyapmiz. Undan oldini olish, ya'ni profilaktik chora-tadbirni amalga oshirmayapmiz. Bu muammoni o'zagi deb o'ylayman. Mana hozir aytdilar, kurashni ommalashtirish, ya'ni oiladan boshlab, maktabdan boshlab degan gaplar aytilyapti. Lekin ommaviy kurash turlari, mana prezidentimizni alohida kurash, mana milliy kurashimiz, bizda ota-bobolarimiz shug'ullanib kelgan sport turlari bor. Bu turlarni ommalashtirilishi sport turlarini to'ylarda kurashardi. Kurashardi, tadbirlar bo'lardi, sayillar bo'lardi. Mana hozir ot chopar musobaqalari bor misol uchun. Ko'pkarilar bor. Aytmoqchimanki, bular shunaqa baquvat polvonlarimiz bor. Bularni qo'llab-quvvatlash uchun ham muxlislar to'planadi. Bu muxlislar 10 ming talab, 20 ming talab to'planadi. Bular o'z ko'zi bilan ko'radi o'sha polvonlarimizni. Havas paydo bo'ladi. Havas paydo bo'ladi, ishonch. Biz bolalarimizga qi, u narsani bor deganingiz bilan u aytgan narsangizni qilmaydi. Ko'radi, o'sha tadbirlarda qatnashadi, shu narsani ichiga kirganidan keyin his qiladi. Shuning uchun men taklifim bo'lardi, muammoni demak, bu yechimi shundan iboratki, muhit bo'lish kerak. Muhit bo'lish kerak. Shu muhitni davlatimiz yo'l xaritasi chizib, qaysi yo'ldan borish kerakligigacha belgilab beryapti. Aslida u biz uchun qilinish kerak emas. Biz har bitta odam agar o'sha yo'l xaritasini uni ichida chizilgan bo'lish kerak bu yo'l xaritasi. U bizani sog'ligimizni faqat davlat tiklab bermaydi, shunday o'zimizni qo'ldi. Marhamat. Mana hozir ijtimoiy tarmoqlarda va reklamalarda juda ham ko'p ovqatlar reklama qiladi-da. Odamlar shunga qiziqtirishadi. Ijtimoiy tarmoqda ham bor, choyxona reklama qilishadi. Shuni bu farmon ijrosidan kelib chiqib, shu muhitlarni ham bir sog'lomlashtirish ham bir targ'ibot qilish kerak-da buni. Ijtimoiy tarmoqlarda, reklamalarda, ijtimoiy tarmoqlarda qiziqtirish kerak deyman-da, shu maydonlarga olib qiziqtirish kerak odamlarni deyman-da. Yo, endi odamni o'zida salomatligi o'ziga kerak-ku, mana shifokorman deyapti. Semizlik muqarrar kasallikka olib boryapti. Shu odamga tushuntirish kerak, ortiqcha vazning xudo ko'rsatmasin u. Men ko'rganman, kuzatganman, qaraganman shu bemorlarga. Bu qandli diabet degani juda og'ir narsa. Shuning uchun uni yoshlarga tushuntirish kerak. Yoshlarga og'ir vaznni kim qo'yibdi? Mana Shavkat aka, mana Bahodir aka, mana san'atkor do'stimiz. U yoshlar aksincha bir Apollonga o'xshagan, mana sizga o'xshagan bir kostyumlar yarashib turadigan odam bo'lish kerak-da. Bunday qorin bo'lsa ham men tasavvur qila olmayman. Yo'q, kasalliklarni semizlikdan keyin keladi dedilar. Semizlik qayerdan keldi? Semizlik 80-90% semizlik kam harakatlilikdan keladi. Uni 10% bor. U ota-onadan gen orqali berilgan semizlik bor. U ovqat yemay faqat havo olsa ham semiradiganlar bor. Bu patologiya. Lekin 90% semirish kam harakatlilikdan, piyoda yurmaslikdan kelib chiqadi. Demak, buni birdan bir davosi harakat. O'sha ayniqsa piyoda yurish. Ayniqsa mehnat, mana yoshlarimizda mehnatga o'rgatish. Biz qadimda bo'lardi mehnat darslari. Mana tashkil etiladigan har bitta mehnat darsida bolani mehnatga o'tkazish. Mana yosh bolalarni paxtaga chiqarmaylik deyildi. MOT xalqaro mehnat tashkiloti bu masalalar. U mayli, majburiy mehnat masalalari. Lekin bolalarimizni oilada o'rgatishimiz mumkin. Harakatdagi mehnatni demoqchiman. Jismoniy tarbiya bilan shug'ullanishni o'rgataylik do'stim. Kam berilgan soatlari kam. Chiqarganlardan keyin men o'zim 30 ta kitob avtoriman va bitta kitob yozdim. Ya'ni psixologik parxez degan. Ya'ni parxez
avvalo sen nimadan parhez qilishing kerak? Qanaqa stressli vaziyatlardan inson yengib o'tish kerak? Shunda ovqat ishtaha endi psixologik muammo. Ya'ni tana uchun yemaysiz. U ishtahangiz shuning uchun keladiki, ovqatdan lazzat olish uchun keladi. Ya'ni stressni nima bilan yengmoqchi bo'lasiz? Ovqat bilan yengmoqchi bo'lasiz. 30 kunlik kundalik, ya'ni butun dunyoda workshop deymiz, ya'ni kundaliklar bor. Bugun nima qilish kerak? Ertaga nima qilish kerak? 30 kun davomida inson o'z psixologiyasini to'g'ri yo'lga qo'yish orqali ozish degan bir kundalik yozdim. Yaqin kunlarda sotuvga chiqadi. Endi yana sizga bitta savol. Biz endi sog'lom turmuş tarzi deganda yurish, turish, ovqatlanish. Lekin agar ruhiy muvozanat bo'lmasa-chi? Odamlar agressiya ko'p bo'lsa, agressiya muhiti bo'lsa, hali bir-biriga murosasizlik, nafrat, ko'ronmaslik, u har qancha harakat qilsa, to'g'ri ovqatlansa-yu, ruhiy muvozanat bo'lmasa, u sog'lom bo'lishi mumkinmi? A shifokorlar, psixologlar ko'proq shunga e'tibor beringlar deyapti-ku. Ruhiy muvozanat bo'lsin deyapti-ku. Albatta, inson hozir siz nimagadir semirganingizni sezdingizmi? Demak, sizni ichingizda qanaqadir jahl, qanaqadir bir nizoli holat, nimadir yoqmasligi va xafa bo'lish bor. Xafa bo'lish insonni semirishga qo'yadigan birinchi qadami. O'g'ildan xafa bo'ladi, vaziyatdan xafa bo'ladi, kimdir to'g'ri shifokor bo'lib noto'g'ri yordam berganidan xafa bo'ladi, ammo unga muammo sifatida emas, uni maqsad sifatida qo'yib yechib o'ta olmaydi. Mana Toshkentdagi juda ko'p yo'laklarni gapirdik, asosiy haqiqiy yo'lak bu tog'larga chiqish, qirlarga chiqish. Qor bo'lgan joylarda ham o'sha toshli joylarga, ya'ni muvozanat ushlanadi. Ko'z harakatlari bilan ko'z to'g'rilanadi. Odamlar okulistga boradi. Okulistga emas. Hozir siz tanangizdagi yog' dob tashang, ko'z o'z joyiga kelishni boshlaydi va butun organizm ham. Marhamat. Marhamat. Ola ko'taramiz, lekin bir narsani aytishimiz kerak, sog'lom turmush tarzini targ'ibot uchun ko'p bu yerda tokshularda bahs yuritganimiz bilan xalqimizni mentaliteti o'zgarmasligi bilan bu narsaga erishimiz qiyin. Mana shu farmonda aytilganda, masalan, har shanba kuni soat 14:00 lekin barcha korxona tashkilotlarida ish vaqtini to'xtatgan holatda ommaviy sport musobaqalari tashkil etish. Buni targ'ibot ham belgilab berilgan. O'sha farmon bo'yicha biz sport telekanalida o'sha sog'lom turmush tarzini targ'ibot etish korxona tashkilotlarida qanday yo'lga qo'yilgan, buni targ'ibot etish uchun bizga vazifa belgilangan. Afsuski, mana farmon 30-oktyabrda qabul qilindi. Noyabr, dekabrda vazifalar belgilab olish mumkin edi. 1-yanvarda esa biz ko'rsatuvni yo'lga qo'yganmiz. Mana Toshkent shahrida 100dan oshiq korxona tashkilotlar vazirga doralar bor. Biz hozir to'g'risi 2ta tashkilotdan topishga harakat qildik. 2ta tashkilotdan uni ham iltimos shuni qilib bergin, biz chiqarishimiz kerak farmonni ijrosini deb. Afsuski, korxona tashkilotlarida rahbarlarda ham odamlarda sport bilan shug'ullanish, sog'lom bo'lishga qiziqish bo'lmasa, bu befoyda deganman. Xalqimizni mentalitetini o'zgartirishimiz kerak. Odamlarni, bolalarni yoshida mana farmonda aytilgan bolalar bog'chasi, shu paytgacha hech qachon biz bolalar bog'chasida jismoniy tarbiya va sport targ'ibot haqida umuman o'ylamaganmiz. Mana shu farmonda yurtboshimizni o'zi belgilab berdi bog'chalarga ham va mana shu murojaatnomada ham aytib o'tdi, 2021 yilda bog'chalarga, maktablarga sport jihozlari uchun 100 milliard so'm davlat byudjetidan ajratilish. Har bitta bolalar bog'chasiga 2 million so'mdan inventarlar jihozlar berilyapti. Ya'ni bola yoshligidan sportga oshno bo'lsa, sport sog'lom turmush tarziga amal qilib shug'ullanib kelsa, asta-sekin xalqimizni dunyo qarashi, tafakkuri o'zgaradi. Hozir farmon bilan belgilab berdik. Aslida bu masalan ishlab chiqarish gimnastikalarini joriy etish 2017 yilda Vazirlar Mahkamasining qarori chiqqanida aytishimiz to'g'rimi? 2017 yildagi Vazirlar Mahkamasi qarori afsuski ish bermadi. Oybek Amirchin buni yaxshi biladi. Hech qayerda ishlata olmadik bu narsani. Korxona tashkilotlarga reydlar qildik, boshqa qildik. Mana farmon bilan belgilab berildi ham, prezident farmoni bilan. Lekin haligacha afsuski korxona tashkilotlarida boshqalarda bu yurib ketmayapti. Masalan, o'sha farmonda belgilab berilgan. Hisobot so'rasangiz, bo'layapti deb chiroyli deb yozib berilsa kerak. Albatta. Farmonda belgilab berilgan, masalan, sport inshootlari yetishmasligi bor gap bu, muammo. Yurtimizda sport bilan shug'ullanishga xohish kuchli, lekin sport bilan o'sha shug'ullanish uchun yetarlicha sharoitlar yo'q. Sport maktablarimiz kam. Nima qilamiz deyilgan. U yerda ham yechim berilgan. Masalan, o'sha oddiy umumta'lim maktablari, 10 mingga yaqin umumta'lim maktab bor respublikamizda. 7,5 mingtasi sport zallari bor-da. O'sha sport zallari biz memorandum imzolaganmiz Xalq ta'lim vazirligi bilan Jismoniy tarbiya sport vazirligi. Farmonda ham aytilgan, masalan, dars vaqti 4ta tugasa yoki 5ta tugasa, qolgan vaqt 20:00gacha, 22:00gacha mahalliy aholiga, mahalla aholisiga, yoshlarga, o'rta yoshli, katta yoshli insonlar kelib shug'ullansin, bepul shug'ullansin. Lekin afsuski, maktabda dars tugashi bilan sport zal eshiklari tambalanadi, qarovul darvozani yopadi, hech kim kirmaydi.
biz bunda qanday qilib aholining salomatligiga erishamiz degan savol muammo kundalik bo'ladi. Mana shu narsani xalqimizni umuman mentalitetini o'zgartirmasak, biz baribir bu yerda kam ovqat yeylik, haqiqatan ovqat yeyishimiz ham ko'p. Ovqatimiz normalar ham ko'p. O'tgan yil saylov bo'lganda Malezdan jurnalistlar keldi. Ular bilan hamrohlik qilib yurish menga beriktirildi. Endi birinchi kuni tushlik qilyapmiz. Nima ovqat yeysan? Tanlasam birinchi, ikkinchi, uchinchi deb tanladi-da. Bu silish bu juda ko'p. Buni yeyolmaysan desam aytaver dedi. Aytdim. Lekin birinchisini yegandan keyin ikkinchisi, uchinchisi yeyolmadi. Keyin aytyapti. Sizlarda nimaga buncha ovqat ko'p? Haligi abiyom-a. Bizda Malezyamizda ovqatlarimiz kichkina-kichkina idishlarda kam-kam bo'ladi. Piyoladagi ikkita idish kiradi. Sizlarda nega buncha katta idishda va nimaga bunchalik ko'p dedi. Haqiqatan ovqatlanish normalarini ham bir ko'rib chiqishimiz. O'zingiz aytingiz, 7 ta taom tortilyapti. Agar 7 ta taom o'sha Yaponiyadagidek, Malezyadagidek, Koreyadagidek kichkina piyoladagi idishlarda berilsa, ehtimol yeyolishimiz mumkindir. Lekin bizda kosada, laganda beriladiki, bu endi insonning organizmi uchun, oshqozoni uchun juda katta nagruzka bo'ladi. Birinchi narsa, eng avvalo shu mentalitetni o'zgartirishimiz kerak. Odamlar tushunib yetish kerak va biz sog'lom turmush tarzini qon-qonimizga singdirib olishimiz kerak. O'shandagina jonli o'zgarishga erishamiz. Biz ehtiyot bo'lishimiz kerak. Semizlik, harakatsizlik bu asosan shaharlarda. Qishloq joyida har qanday odam o'zi ham beixtiyor 10 kilometr yurib qo'yadi. U yerda bekatma-bekat avtobus yo'q. Ovqatlanish ham u yerda me'yorda yesangiz ham jismoniy mehnat qilasiz-da, havo toza boshqa. Xitoyda shunaqa tadqiqot o'tkazishganda haligi oldingiroq sal keskin darajada rivojlangan joylarda ko'proq o'sha qon, yurak, qon tomir chunki harakatsizlik shunga olib kelar ekanda. Chunki bizani oldin Bahodir aka qishloqlarda hech qanaqa infarkt, insult, qand diabet deyarli umuman bo'lmagan chunki o'zi me'yorda ovqat, siz bilan men go'shtni bir haftada yesak, bir marta yeganmiz, yemasak asosan meva, cheva, harakat, mehnat, paxtani ichida yurganmizda shu endi bilsam shu toblagan ekanmiz ana. Shu haligi tegirmondan butun chiqarishga ancha xizmat qilgan. Marhamat. O'rtoqlar hamma fikrlarni aytib ulg'irayik, vaqtimiz oz qolyapti. Mana hozir psixoterapevtimiz vohima qo'rquv haqida gapirdilar, juda to'g'ri aytdilar. Vohima xalqimiz bilib qo'yish kerak-da. Nolga vohima qo'rquv o'ylov buni zamonaviy tilda bizda meditsinada stress deydi. Mana shu stress degan narsa odamni zaiflashtiradi. Organizmni zaiflashtiradi. A zaif organizmga esa kasallar yopishaveradi. Hali Erkin Vohidov rahmatli bir she'ri bor. Odam o'lmas o'ldirmasa g'am, makon qilmas qaro turbatni, tirigida ko'rganida ham, o'lganida ko'rgan hurmatni. Shu hali mana shunaqa narsalar ham buni ham aytib qo'yish kerak. Vahima, qo'rquv, immunitetni nolga tushirib qo'yar ekanda. Eng yaxshi sharoit bizni davlatimizda bu masalalarda. Koronavirus bo'yicha. Unaqa katta o'ylov bo'lmasligi kerak. Siz shuni oldindan ham aytib yuruvdingiz-da. Bu bunaqa qo'rquv bizda bo'lmasligi kerak, boshqa yerlarda bo'lsa ham. Chunki mana ko'ryapsiz, barqarorlashyapti, yaxshi bo'lyapti, juda katta mehnat qilinyapti. Bu degani qo'rquvga bizni xalqimizga o'rin yo'q. Bu vohima qilib o'zini yana ham zaiflashtirishga haqqimiz yo'q. Buni o'rniga biz o'sha harakatni ko'paytirishimiz kerak, kuchimizni oshirishimiz kerak. O'sha bir inson vavo bilan uchrashib qolibdi-da, so'rabdi: maraz, qayerga ketyapsan?" desa, "Men palon davlatga boryapman, 300 ta odamni o'ldirishim kerak," dermiş xalera. Bir yildan keyin uchrashib shuna yana so'rashsa, "Sen yolg'onchi, 300 ta deuding, borgan davlatingda 300 ming odam o'libdi-ku," desa, xalera aytibdi: "Kechirasan, men 300 ta odamni o'ldirdim. Qolganlari o'ylayverib, qo'rqqanidan o'lib ketdi" degan ekan. Mana o'ylov, qo'rquv bu odamni zaiflashtiradi. Keyin domla agressiya degan narsa ham yo'qolish kerakdi. Odamlar bir-biriga nima kerak? Hozir sinov davridamiz. Bir ijtimoiy tarmoqlarga kirsang, Bahodir aka, murosasizlik, haqorat qilib tashlagan, har kimda bir shaxsiy fikri bor, har kimda shaxsiy hayoti bor. Hozir millat birlashadigan mana pandemiya birlashtiryapti dunyoni, ko'p mamlakat, to'g'rimi? Ko'p yurish kerak, sport bilan shug'ullanish kerak. Yo'q, u agressiya odamni ongini zaharlar ekanda o'zini. Masalan, siz agressiyaga berilsangiz, mana psixolog ilmiy xulosalar chiqdi. Yevropa tomonidan. O'rtoqlar, xalqimiz buni juda bilish kerak.
iloji boricha sabr qilib, uni bir xotirjamlikka bobolarimiz aytganga erishishimiz kerak, harakat qilib. Kimda jahl ko'p chiqsa, umr qisqarar ekan. Bu isbotlandi. Ichkaridan yoqib yuboradi. Va organizm zaiflashar ekan g'azabkor odamda. Bu tabiiy hol, marhamat. Bizaga problema bor. Bu juda ham dalzarb problema. Muammoni yechish uchun bizlarda muhtaram prezidentimiz tomonidan Usmon tarbiya sport sohasida birinchi marta tarixda Usmon tarbiya sport ilmiy tadqiqot instituti tashkil etildi. Ana, institut 1 yanvardan o'z ishini boshladi. 5 ta laboratoriya bor. Aholiga, ota-onaga, murabbiyga yetkazib beradigan ilmiy asoslangan laboratoriyalar, kompleks diagnostikalar bo'ladi bu yerdan. Har bir maktab o'quvchisini, har turli yoshdagi insonlarni, turli kasallikdagi insonlarni diagnostika qiladi, fakt beradi. İlmi tamamından asosla fakt bergandan keyin inson ko'radi buni. Hozir aytildi-ku, kasal bo'lmaguncha odamlar yurmadi, ko'chaga chiqmadi. İlmi tadqiqot institutining birinchi vazifasi shu. Tug'ilgandan boshlab umri davomida uni jismoniy tayyorgarligi va jismoniy rivojlanishini monitoring qiladi. Bu yerda biokimiya laboratoriyasi bor, psixodiagnostika bor, multimedia bor, biomexanika bor, ommaviy sportni tatbiq qilish laboratoriyasi bor. Bizlar ish boshladik. Maktab o'quvchilaridan boshlandi bu davom etadi. Keyin ilmiy asoslangan tavsiya nomalarini biz hayotga tatbiq qilamiz. Bizlar haqiqiy diagnozni bizlar beramiz. Jismoniy tarbiya sport meditsinada oldi yurish kerak. Shuning uchun biz ular sizlar bizga tavsiya berishlari kerak. Albatta, albatta. Bu nimaga kerak? Bir ilmiy, ilmiy asoslangan tavsiyalar ishlab chiqiladi. O'sha umurtqa pog'onasini rivojlanishi, uni qiyshayishi, mushaklarni ishlashi. Birinchi laboratoriya bu umurtqa pog'onasini davolash. Bu laboratoriyamiz ish boshladi. Xabardonamiz bor. Bu jismoniy tarbiya sport universiteti qoshida tashkil etilgan. Ondan keyin davolash jismoniy tarbiyasi. Qancha yurish kerak, necha kilometr, qaysi yoshda, necha minut dam olish kerak, interval dam olish o'rdiqlari bo'lishi orasida. To'g'ri, lekin o'sharaqa bizga ham endi yaponlar yurar ekan, ular yurar ekan deb tusmonlab yuramiz, lekin aslida qo'limizda mutlaq ilmiy asoslangan o'zimizni milliy sharoitdan kelib chiqqan. Yetish bo'yicha shuning uchun tashkil qilindi, bu ish boshlandi, xudo xolasa biz o'z samarasini beradi. Yana bitta narsani e'tibor qilishimiz kerak. Xudoga shukr. Müslüman davlatimiz. Bizde hamasi hadislerimiz, Kur'an-ı Kerim'de yazılgan ekan bitta holat, yani süzüş, yani sportni süzüş turu bilen shug'ullanish, bundan tashqari ot minishni o'rganish ve demek sportni boshqa turlari bilen ham shug'ullantirish, yani masofadan masofagacha borish, yani bu harakatdan yatadi. Bularga ketgan vaqt lahul hisoblanmas ekan, yani ziyon, yani vaqt bekor ketmagan hisoblanar ekan. Buna bu ham ibodatga kirar ekan. Aytmoqchimanki, sportni bu turlari ham, boshqa turlari ham bu ibodat deb qabul qilinar ekan. Aytmoqchimanki, xalqimizning ongiga shu narsani singdira olsak, xalqimiz sekin-sekin uni aytdilar, mentalitetimizni o'zgartirish. Bu bir kunda yo ikki kunda, bir yilda bo'ladigan narsa emas. Bu bosqichma-bosqich, har bittasi vaqt talab qilinadigan narsa. Bilasizmi? Hamma narsa bir-biri bilan chambarchas bog'liqda. Endi ba'zan to'q joylarda bo'ladi isrofgarchilik. Endi u chekka bir joylarda unaqani Bahodir aka kuzatmaysiz. Hozir xudoga shukr odamlar xursand bo'lib 30 kishi bilan to'y o'tkazib olyapti. Ortiqcha pul ham yo'q endi hozir shu pandemiya davrida. Shu ortiqcha xarajat ham hatto shaharda ham juda ko'p odamlarni men siz bilan ham gaplashdim, infarkt insultga olib kelib qo'yapti. Chunki 6 oy o'ylanyapti. Men yaqin tanishlarimda ko'rdim-da shuni. Pul yo'q, lekin haligi qayerdandir qoida chiqarib olganmiz. Hali nemislar odamlarni ustidan kuladigan darajada ovqat to'plab qo'yib tashlab yuborib, endi vaqt ham yo'q hozir uni aytib berishga. Ular juda hayron qolar ekanda, qarzga botib. Mana shu shulardan ham bulardan ham qutulmasak biz hech qachon sog'lom turmush tarziga erisha olmaymiz. Bir mazza qilib eski illatlardan qutulib olishimiz kerakda shu bahonada. Shunday to'g'rimi? Shunday odamlar bor ekanda o'zimizda shu O'zbekistonimizda ham ko'proq semiz odamlarning ichida bobom 90 ga kirgan. U har qanday holatda ham men 90 ga kiraman deydiganlar bor. Mana shunaqa bir ishonch yo'nalish borda. Lekin olimlar buni xulosa qilib millionlab odamlarda o'rganib xulosa qilindi. Gen 7,5 mingta gen bor organizmda. Gen 20% hal qilar ekan. Qolgani hammasi toza havo, toza suv, eng muhimi harakat, to'g'ri ovqatlanish, uyqu. Mana bular organizmni zaiflashishdan olib chiqar ekan. Xotirjamlik. Xotirjamlik. Men o'ylayman milliy ahillik. Milliy bir-birimizga nima deydi? Murosa sozlik desak ham
bo'ladi, bir ahillik ham bu narsa ko'p narsani belgilab beradi. Shuning ichida yana bir juda bir narsa bor. Yevropalik bir dinga xudosiz, Allohni tanimaydigan bir olim, katta olim. Bir necha 100 ming kishida bir statistik eksperiment o'tkazdi. Hamma odamlardan surishtirdiki, o'zi dunyoda qaysi inson, qaysi xalq, qaysi millat, qaysi professiya ko'proq yashaydi degan maqsadni qo'ydi. Buni qarang. Xulosa qilib, oxirida statistikani qo'yib, grafiklarni qo'yib chiqsa, tepada bir inson turibdi. Bilasizmi? Kim uzoq yashar ekan hammadan ko'p? Yaratganga suyangan, ishongan odam eng uzoq yashar ekan. Çünkü o xotirjamda yashang. Va u har qanday g'am, bir xil yomon ko'tarib bo'lmaydigan kasallik g'amlarini ham Allohga suyanib orqaga tashlaydi, o'zlariga havola deydi. A bu katta stressdan saqlaydi. Stress esa odamni olib ketib qolishi mumkin. Nafaqat zaiflashtiradi. Endi o'sha riyokorlik ham Allohga yoqmaydi. To'ppa-to'g'ri. Isrofgarchilik, riyokorlik, manmanlik, marhamat. Qariyalar semizligi haqida gapirmoqchiman. Bolalar semizligi va qariyalar semizligi ham hozirgi mana pandemiya, butun dunyoda 7 oydan oshgan 3 marta lockdownga kirgan davlatlar bor. Endi men hozir Amerikani psixologik vositalar degan bir laboratoriyasi bilan hamkorlikda ishlayapman. Ya'ni ular 190 ta mamlakatga psixologik vositalar taqdim qilyapti va aytishyaptiki, o'zingizni tilingizga tarjima qiling. Mana shu haqda ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha o'zbek tilidagi ma'lumotni to'g'ridan-to'g'ri o'sha Amerikani COVID'dan keyingi vahima pandemiyasi, depressiya pandemiyasi, semizlik pandemiyasi haqida qanaqa to'g'ridan-to'g'ri ma'lumotlar olish mumkin? Mana shu haqda men ishlayapman va ular aytishyapti. Hozir biz qaysi davlat semizlik va depressiya degan pandemiyani oldini olib yengib chiqsa, koronavirusning qanaqa shtammi bo'lishidan qat'i nazar, o'sha davlatda shtamm pasayadi deyishyapti. Shtamm bizada pasaydi. Nimaga pasaydi? Baribir Amerikani yoki boshqa davlatlarga solishtiradigan bo'lsak, bizning davlatimizdagi xalqni harakatchanligi sal ko'proq hisoblanadi. Lekin bu koronavirusga qarshi bir kuch sifatida ko'radigan bo'lsak, hali kam. Ya'ni harakat millat darajasida, qavm darajasida harakatlanishni ko'payishi yana ham ko'tarilishi kerak. Endi katta rahmat. Bitta narsani baribir boshlovchi sifatida bizda endi juda ham vazni ko'p. Faqat hamma narsani ortiqcha vaznga bog'lasak noto'g'ri bo'ladi. Vazni ko'p odamlar juda ham ko'pchilik deb bo'lmaydi, bor, lekin sog'lom turmush tarzi, yurak qon tomirlari mana infarkt, insult, ular vaznga qarab o'tirmaydi. Ular stressga qaraydi. Ular o'sha boshqa bir bizga bilan bog'liq bo'lgan muammolar, nosog'lom fikrlash, nosog'lom turmush tarziga rioya qilish o'shalarni keltirib chiqaradi. Ali o'zimizga Bahodir aka ortiqcha yuk, to'y qilaman, u qilaman, bu qilaman, dabdalab qilaman deb, dabdaba qilaman deb o'zimiz ham ko'p holatlarda o'zimizni o'zimiz juda katta dardlarga duchor qilyapmiz. Endi aka, hozir mana shu gapingizning uchun Amerikada katta eksperiment qilindi olimlar. Kambag'al, juda kambag'allar musorlarni titib, bir non topib yeydigan xalq bor ekan. Rayonlar bor ekan. Juda kambag'al ofitsialdan Amerikada. Shularni o'rganishibdi-da ateroskleroz qon tomirlari masalasida. Va boy rayonidan yana minglab odamlarni tekshirishsa, buni qarang. Har 3 kunda, haftada 2 marta dumba yog'ida osh yeydigan boylarda ateroskleroz yo'q. Qorni och, g'am, anduh, ertaga o'lishim mumkin shu nonam bo'lmasa deydigan, har kuni o'ylovda yurgan kambag'alda ovqat yemaganda ateroskleroz. Buni tagida stress, qon tomirlarga buzilgan patologik yog' bosishi deb aytiladi. Xo'p, katta rahmat. Endi domla gap kelganda aytish kerakda, 2-chi jahon urushi o'shandan keyin biz eshitgan 50-60 yillarda yashagan ahvol nihoyatda og'ir edi, bilasiz. To'g'rimi? Lekin u payti birorta joyda birov infarkt bo'pti, insult bo'pti. Hatto 70-yillarda ham mana insultlarda ham domla biz eshitmasdik.
Doğru mu? Zavaralı yeşil. Zavaralı yeşil. Lekin adamlar sağlamadı. Ota babalarımız hemen 80 getirgen diyen bir malol yürüp hatta bazen madideyinde 80 vay degenle çıkıp olardı. Misal için de şunun için bunu yiyen, bunu yiyen fakat bağlamasını gerek diye böyleyim. Şu sağlam turmuşlardı, sağlam fikirleş bilen bağlı olsa gerek ki. Çünkü hop şimdi vaktimiz yakınlığını yaptı. Şimdi bitti kursatı dairesi de sağlam turmuş tarzını adamlar onge sindiriştik. Ota mürekkep vazifanı vazifa bu içe tavsiye veriş cüde kıyın. Bu bahadırakı yıllar babayını da şekillenedi. Bu ferman şuna asas buldu. Siz bu cüde doğru ettiniz. Adam da özünü hangi tefakkuru özgermese, özü de hakş payda bulmasa, hayat onunla mecbur kılmasa, bu anca kıyın geçerdi. Lekin siz bilen bizde vazifamız fermanın sözsüz icrasını cemaatçilik nazaratına alış yakuni söz. Prezidentimiz halkımız sağlam bulsun, umuru uzak bulsun deyip Japonyalar bilen, Finlandiyalar bilen soruşturmakçı olup hemen hareketli kıyaptılar. Hoş uzak yaşayış için, sağlam buluş için nimayken, birinci oyunda her bir adamın özgü bağlıken bu. Katta stadyon kereyemez siz bilemenge. Şimdi bana bir alımlar grubu umurunu uzak kılış için sağlam buluş için, uzak yaşayış için kuyudaki narsalar buluş gerek deydi. Birincisi, pakizali yeken, hatır cemli yeken siz etken. Hareket, piyada yürüşeken, ondan ki kem istimal kılış avukattı, tabiatta koyunu da yürüş, umurda uzaytırırken. Su boyu da yürüş, umurunu uzaytırırken. Suge yakın buluş gerek. Yakşılık kılış, umurda uzaytırırken. İhsan kılış, yakşılık kılış. Keçirimli bulgen insanın umuru cüda uzağa bularken. Bu uşa alımlarının kulasalardan. Yine şöyle kursatıp koyup da şöyle yaratkenge suyanış hem umurunu uzaytırırken. Şu bulan birge karan bir yerde. Ailelik, bana aileni saklaş, aile mukaddes. Ailelik erkek yok ki ayol, ailesiz erkek yok ayolge nispeten, acırap gitkenge nispeten uzağa umur kurarken. Mana şu narsalar hammamizga misol bo'lish kerak. Xalqimiz, O'zbekiston xalqi uzoq yashash kerak. Shunga arziydi. Biz kimlarning farzandimiz? Shu uchun eng muhimi harakatni ko'paytirishimiz kerak. Piyoda yurish birinchi o'rinda. Undan keyin velosiped. Bunga teng keladigani yo'q. Piyoda yurish, me'yorida ovqatlanish va ruhiy bir ko'taringi ruh. Ko'taringi ruh endi mana hakikaten ham keyingi yilda mana shu xalqimizni salomatligini mustahkamlash bo'yicha to'g'risini aytishga juda katta ishlar qilinyapti. Buni hammamiz xalqimiz ko'rib turibdi. Bu xalq uchun qilinyapti. Mana bugun prezidentimiz nefrologiya va buyrak transplantatsiyasi markazi qurilishi bilan tanishibdilar. Qarang, O'zbekistonda tabiiy sharoit, o'zimizning noto'g'ri turmush tarzimiz, qandli diabet ham buyrak yetishmovchiligini keltirib chiqarishi mumkin ekan. O'tgan yili surunkali buyrak kasalligi bilan 118 mingdan ziyod bemor dispanser kuzatuvida bo'lgan. Ularning 23 ming nafarida surunkali buyrak yetishmovchiligi bo'lgan, 5 mingdan ziyodi gemodializga muhtojlik sezgan. Bu kabi muammolar davolashning zamonaviy infratuzilmasini tashkil etish zaruratini qo'yayotgan edi. Mana aholining salomatligini mustahkamlash yilda gemodializ nima ekanligini men juda yaxshi bilaman, siz ham juda yaxshi bilasiz. Shunchagina buyrakni ishini ulkan bir mana shunday apparat uyda keladigan apparat o'shani ham bir aylantirib beradi-da. Abzani o'zi Alloh bergan mo'jiza bor. Shuni asrab avayla, yurakda asrab avayla. Shuning uchun bu mavzuga biz albatta qaytamiz. Sizga endi navbat kelmadi, yoshsiz hali so'z navbati keladi. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan munosabat ko'rsatuvini bugungi sonini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.